Uyga keldim. Nonushtani tayyorlab bo'ldim. Ko'rsatmoqchiman sizlarga. Ko'rdinglarmi, qanaqa zo'r nonushta. Это уже почти что 1. Soat 1 bo'lyapti. O'tirib choyimni ichaman. И sizlarga ko'rsatmoqchiman. Mana bu non tandirdan chiqqanga o'xshagan non bor. Man nonni sevaman. Турецкий non bor. Tosterga qo'yganman ozgincha sariyog' non bilan. Buni endi give up qilolmayman. Buni juda yaxshi ko'raman. Bitta yashaymiz. Protein bu tuxum, papaya и yogurt. Kecha qizimdan qolib ketgan yogurt, endi yeb yuboraveramiz. Mana bunga qo'shib yuboraman. Ozgincha keyin mana bu oq narsalar, bu kora cheese, probiotik. Kofe и choy. Choy shakarsiz. Choy mana bilan yeyman. Mana shu bilan yeyman. Bu mani dessert dedim. Hozir buni boshlaymiz, keyin buni, keyin buni, keyin oxirida buni. И кофе mani самый любимый. Yoqimli ishtaha.